Bu yangi modelimizi, sharhimiz har doimgidek yangilik. Aha. Bu 14 kishilik modeli V4 modeli hisoblanadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Jack V4 varianti. V4 modeli. Aha. Hozir xabaringiz bor. Yangilik O'zbekiston bo'ylab Perevan, Tog'li, vodiylar bemalol 14 kishilik yurishiga ruxsat berildi. Endi China Motors'da bu muammolar hech qachon bo'lmagan. Mashina olib kirishdan oldin bu narsa haqida bosh qotirganmiz. Glavniysi servislari, zapchastlari, hamma narsalar bizda bor. Bu mashinani olgandan keyin hamma servislar, zapchastlar o'zimiz yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Bu taraflarda muammo yo'q aka. Xo'p, ana endi aka, gaz o'rnatsak tushadimi bunga? Gaz normalni o'rnaydimi? Gaz, propan muammosiz 100% tushadi aka. Metanchi? Metan ham tushadi. Metan ham tushadi, ikkalasi. Gaz ham tushadi, propan ham tushadi. Ko'z nimaga birinchi rulga tushadi akajon? Rul, multirul. To'rt chambaraklik multirul. Albatta, bu yoqdan hamma narsani boshqarib, yo'lda ortiqcha harakat qilmasdan ketaveradi. Mana kojani endi ko'rsatsangiz bo'ladi mana. Juda ham yumshoq, juda ham sifatli koja qilgan, menga ham juda ham yoqdi. Figuralari bor. 2023-21 metalligida Tesla monitor. Gazligida, benzinligida xuddi shu variantda kelyapti Tesla monitor. Bu ham kimlar uchun aka? Albatta mijozlar uchunda. Shunaqa. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqsalar mana, kalitlar mana. Jacklarimiz kalitlar. Jack mikroavtobuslarni kalitlari mana paketda. Mana. O'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Mana shuncha. Ha, bu bir qismi. Yana bir qismi bor. Aha. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Toshkent shahriga yetib keldi. Siz aziz obunachilarimizga mana shunaqangi ko'rib turgan Jack Sunray avtomashinalarini chiroyli qilib video obzorini qilib ko'rsatish maqsadida. Xo'sh, China Motors kompaniyasiga yangilikni zo'ri bo'lgan 70 ga yaqin Jack Sunray avtomashinasi 21 metrlik va 14 metrlik Jack mikroavtobuslarimiz yetib kelgan. Shularni bir ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa sizlarga manzur bo'ladi degan umiddaman. Video yoqsa like tugmasini bosishni unutmanglar. Xo'p, o'ylab ko'rasizlar. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib, ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol bafurja bog'lanishlaringiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchimiz deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Jack mikroavtobuslarimizni ko'pchilik so'rashi mumkin. Bu avtomashina buzilsa agar zapchastlari, ehtiyot qismlari bormi deb. Albatta, ehtiyot qismlari, zapchastlari hammasidan muammo yo'q. Zavodskoy gazga, gaz ham o'rnatib o'tirmaysiz. 21 metrlik va 14 metrlik Jack mikroavtobuslarimiz. To'liq ma'lumotni berib o'tamiz. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa bemalol aloqaga chiqib, China Motors kompaniyasidan xarid qilishlaringiz mumkin. Adresimizni tushuntirib o'tamiz. Adresimiz Toshkent shahri, Sergeli tumani, shu Sergeli mashina bozoridan quyuqqa ketadigan yo'l yoqasida, Bobur mahallasida. Telefon nomerlarga aloqa chiqsangizlar, sizlarga to'liq bafurja ma'lumotlarini beradilar adres to'g'risida. Qani, musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib urzaylasin deb qolamiz. China Motors kompaniyasiga yangi model Jack avtomashinasi bu qanaqa nimasi, nomi qanaqa buni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamay yuribsizmi? Bu yangi modelimizda, China Motors har doimgidek yangilik. Aha. Bu 14 kishilik modeli V4 modeli hisoblanadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Jack V4 varianti. V4 modeli. Aha. Hozir xabaringiz bor. Yangilik O'zbekiston bo'ylab Perevan, Tog'li, vodiylar bemalol 14 kishilik yurishiga ruxsat berildi. Bemalol xarid qilishsa bo'ladi. U taraflarida muammo yo'q deholis. Xo'p, yoqilg'isi qanaqa buni? Yoqilg'isi benzinda keladi. Benzin tanlamaydi. 80 da bemalol yursangiz bo'ladi. Rasxodiga keladigan bo'lsak, 12 dan 15 tagacha maksimum rasxod qiladi. Aha. Xo'p. Ot kuchi nechchi buni? Ot kuchi 160 ot kuchiga ega. Motorlari 2 litr turbo motordi. Gaz, propan muammosiz 100% tushadi. Значит, перевалларга nima yo'q? Muammo yo'q. Podvodit qilmaydi-a? Yo'q, yo'q. Endi Xudo xolasa, bundan yangi qarorlar chiqdi. Ha. Ko'pchilikning xabari bor, eshitgan bo'lsa kerak. Perevalga ruxsat berildi. Albatta. 14 kishilik. Xo'p, rangi ham uni o'zgacha ekanda, rangi nomi qanaqa buni? Yangi endi qanday nom beramiz bunga? Mokri asfaltni och rangida nomlaymiz. Shunaqa, shunaqa mokri asfalt och rangi ekan. Bu rang ham taklifligi binoan. Ha. Oq emas, boshqa ranglardan olib kelinglar deb mijozlarimiz taklif bildirdi. Biz buni ishladik. To'rt xil rang olib kirdik aka. Qora, oq, seri, mokri asfalt. Aha. Xo'p, avtomashinamizni ko'rishlaringiz mumkin. Jack Sunray avtomashinasini V4 varianti. Orqasi qo'sh balon emas, yakka balon. Yoqilg'isi benzinda aytib o'tganlardek gaz muammosiz tushadi.
Hop, ehtiyot kısımlardan süreçleriz mümkün. Bu maşinaların ehtiyot kısmı bor mu deyip. Aka bu maşinaların ehtiyot kısmı bor mu? Ben halk tomondan sizden soru yapman. Şimdi China Motors'da bu muammolar hiç kaçan bu megen. Aha. Bu maşinaların okuluştan aldın. Bu nars hakkında baş kotırken bize. Glamis'i servisleri, zapçatları, hemen arasalar bize de bak. Bu maçtan o günden ki hemen servisler, zapçatlar uzun 700 veremiz. Değil mi olan müracaat kısı böyledi. Bu taraflarda mamma yok ki. Hıp, hani indi aga. Gaz örnetsek düşedin mi bunu? Gaz normalli örneğiydi mi? Gaz, propan, mammasız 100% düşedi ki. Metan çe? Metan hem düşedi. Metan hem düşedi, ikkalası. Gaz hem düşedi, propan hem düşedi. Aha. Hıp, hani indi hafta maçlarımız burada salon kısmını körü ötemiz mi? Pardon gidin. Görüşleriz mümkün. Avtomatik tarzda padnoşka. Eşik açılganda padnoşka çıkadı. Yani bir tık bir yengeliğim yetemezdi ki. Aha. Şimdi ok boyamızda salonunu bir kurt atıyordu. Bu salonu bu sefer koca kildi. Ha, koca ne salon? Da. Koca salon da avtomaşinamız. Evet. Ön tür kişilik. Yani kocalik. Kocalik. Bu olduğun partiyamızdan bir kocalik ikiyken de Uzbekistan şaraitiga to'g'ri kelmadi. Endi boshqacha koja zakaz qilindi, xudo xolisa. Bu ham terlatmaydi. Yorilib ketmaydigan koja zakaz qilganmiz-da, mana ko'rishingiz mumkin. Значит, materiallar yaxshi material. Koja zo'r, yumshoq. Har birta o'rindiqqa ko'rib turmiz. Remontlari bor. Mana undan tashqari podlokotniklarigacha bor. Uzoq yo'lga yurgandan keyin bemalol mazza qilib ketish kerak. Kondisioner bor, ha, avtomashinamizga. Kondisioner bor. Kondisioner glavni bor. Pardala. Zavodskoy o'ziniki. O'rindig'imiz orqaga 4 ta. Undan keyin 3 ta va bu yonda 3 ta. Haydovchidan tashqari mana 2 ta passajir o'tirish imkoniyatiga ega. Pechkalari ishlaydi avtomashinamizni, komfort, pechkalari zo'r. Ichi ham balangina zo'r ekan, ha, odam bo'sh tegmas ekan. Endaki nima qulayliklar bo'lsa, mana hamma qulayliklar qilingan. Shoferlarga ham, yo'lovchilarga ham hamma narsa, hamma sharoitlar qilingan. Orqa tarafiga ham bitta o'tamiz aka. Mana bu qarilarga e'tibor beramiz. Juda boshqacha stilda qilingan, juda ham chiroyli qilib, yangicha dizaynda qilingan. Shunaqa. Ko'p orqadan ham ochadigan joylari bor. Ha, mana. Yüklerini koysa bo'ladi, ha, sumka, pumka, maydaroq nimalarni koysa bo'ladi. Shu bu yon tomonda. Ha, kitobchalarni bir nimalar koysa bo'ladi. Boshlamiz 2023. Aha. Olgan odam ham yangi yil bilan yangi mashinani minadi. Bemalol murojaat qilishsin aka. Nasib. Bek Buxorodan chiqdi deysa, xudo xolisa ketkilar qilib beramiz aka jon. Mana Parktronik ko'ryapmiz aziz obunachilar, Parktronik. Bunaqa mashinalarga ilgari bo'lmas Parktronik. Mana bularga bor uje. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, endi avtomashinamiz bir motor xonasini ochsangiz, bir ko'rsak-ku, motorlari bilan birgalikda. Xo'p, ana undan keyin haydovchi o'rindig'iga o'tirib, qolgan komfortlarini sizlar bilan birgalikda sanaymiz. Mana. Mana turbo, boy aytib o'tgandim, turbo Grinjet motori, yaponskiy motor hisoblanadi bu. Aha, Grinjet yaponskiy motor. Tortishiga gap bo'lishi mumkin emas. Orqasi o'rtada buni aka. Albatta. Akkumulyator ham Jack o'zining kompaniyasi o'zining akkumulyatorlari. Eng sifatli qismlari, eng sifatli zapchastlar qo'yilgan ekan. Aha. ABS-lari bo'lsami, glavni mana. Ko'rib turibsizlar mana. Mana shu narsa ABS. Xo'p, konditsioner aytib o'tganimizdek, bor, turbo motor. Shu necha dedingiz? Abyom 2lik, 2 litrlik. Turbo motorda gaz, propan, metan muammosiz tushadi azizlar. Metancham qo'yib olib, endi o'zimiz sharoitimizga nima deydi, soqqani qilish kerak, endi bundan buyog'i turistik sezon. Soqqani qilish kerak, gazini bosish kerak. Shunaqa turistik sezon boshlandi-da aka. O'sha buyog'i bahor, xudo xolasa tog'larga chiqadigan, o'zimizning ichki turizmlarga ketadigan mashina, yengilgina, nima deydi? Ixchamgina. Komfortli mashina. Komfortli mashina, haqiqatda ham. Xo'p, balonlarimiz diskasi Euro, razmeri necha bo'lan endi? R16 размердаки oddiy Euro diskalarimiz shtampovini. Oldingilari lekin juda ham yumshoq. Yumshoq, ha? O'zbekiston sharoitiga moslashgan, xadovoylari, balonlari juda ham yumshoq chiqqan. Endi O'zbekiston yo'lini hammamiz yaxshi bilamiz. Shunaqa, shunaqa. Bir tarafi zo'r bo'lsa, ikkinchi tarafi undan ham zo'r. Aha. Abochni undan ham zo'r. Xo'p, avtomashinamiz salonga kelsak,
Direkt keling bir mashinaning saloni bilan biz tanishtirib o'tsangiz. Ochkadan boshlaymiz. Rangi ham o'zgacha, materiali ham juda ham sifatli materialdan chiqarilgan mana. Oddiy emas bular. Mashina narxiga yarasha hamma mashina joylari. Ko'rsatib o'ting. Ko'z nimaga birinchi rulga tushadi akajon? Rul, multirul. To'rt chambaraklik multirul. Albatta, bu odam hamma narsani boshqarib, yo'lda ortiqcha harakat qilmasdan ketaveradi. Mana ko'zani endi ko'rsatsangiz bo'ladi mana. Juda ham yumshoq, juda ham sifatli ko'chiq ekan, menga ham juda ham yoqdi. Figuralari bor. Albatta, bu yoqdan shu faralarni boshqarib, tepaga pastga qilib, ko'zga tushmaydigan qilib ketaveradi. Oynalarimiz podyomniklar. Oynalarimiz kinopkada ko'tarib tushiriladi. Xo'p. Buna keling endi bir mashinaning saloni haqida bir ikkalamiz to'liq bafurja ma'lumot olsak, ya'ni menga ma'lumot bersangiz obunachilarim bilan birgalikda. Haqiqatan lekin mana chiqish uchun ruchkalar e'tibor beramiz. Shunaqa mana. Tamosha qildik. Rulni aytib o'tdik. Gidravlik rul. Gidravlik. Endi skorisini ham ko'rib tursizlar. Juda ham noodatiy, chiroyli joyda, udobli joyda joylashgan. Bu yerda klimat kontrol, pechka, konditsionerni boshqarib, orqaga ham, oldinga ham boshqarib ketadigan joylar hammasi shu yerda. Endi bu yerda audio sistemalar. Audio sistema, fleshka qo'yib, fleshka qo'yib ketsa bo'ladi. Bu yerga bir telefonchani qo'yib aka. Shunday, shunday. Abiyon tomonda qog'ozlar mana dokument masalan dokumentlari bular. Yo'g'inda o'zing kerakli bir narsalarni, hujjatlarni qo'yib bo'ladi. Ashkichalarni qo'yib, tarpetga kitob soladimi? Pul soladimi aka? Shunaqa, pul soladi. Endi pul soladi-da bu mashinaga. Shunaqa, shunaqa. Pul soladi. Mana yana bitta bardachoga. Bardachoga. Bu ham hujjatlari. Yo'g'i ham kerakli narsalarni solib. Tarpedamiz. Yarpisi qora, yarpisi nima deydi, bejiy. Bunga dizayn berilgan. Hozir hammasi qora chiqqaningda oldingi partiyalar. Yangilik kiritdik. Shana motor chiqardimgide yangiliklar, yangi qismlar, yangi ranglar, yangi dizaynlar e'tibor berishingiz mumkin. Hammasi shu talab takliflar, hammasi shu mijozlarimiz o'ylagan holda qilingan yangiliklar. Zo'r lekin. Avtomashina ixcham zo'r. Xo'p, rushniklar ham mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunga Nina olim tashlamasa ham bo'lar ekan, ha. O'zi bu sifatli bir material qoplangan, ko'ziga o'xshagan, o'zi artib shunday davom etsa bo'ladi yo'lda ham, boshqa joyda ham. Agar xohlovchilar bo'lsa, bu linoleum qildiradi aka o'ziga. Ha. Xo'p. Konditsionerni nimasi? Konditsioner qismi bu ham. Deflektor, katta deflektor qo'yilgan. Bu monitorchada soat ko'rsatadi i o'sha konditsioner yoqganingizda salonni gradusini ko'rsatib turadi. Orqadagi o'rindiqdagi passajirlarga o'sha salonni gradusini, klimatini ko'rsatib turadi. Bu yerda mana aka chiroqlar. Chaqiruv uchun qulay. Xo'p, chiroqlarimiz bor. Ko'rishlaringiz mumkin mana tarbiya qismlari ham juda bir ajoyib holatda. Endi aka buni ko'p gapirish ham shart emas. Shunaqa. Mijozlarimiz ko'zi bilan ko'rdi aka. Bemalol pastki raqamlarga telefon qilishadi, xudo xolasa biz aloqada bo'lamiz. Ularni qo'ng'iroqqa javob berishda biz davom etamiz, yangilik qilishda biz davom etamiz. Xo'p, yana bir savol so'ramoqchiman. Endi misol bu mashinani olishimizdan oldin bir haydab ko'rsak, bizga bir nima deydi? Tushuncha shakllanadi-da, mashina yaxshi yoki yomonlik, yomonlik haqida, yo yaxshi yoki yomonlik haqida. Endi tez drive qilishga mashina beriladimi? Misol to'lov qilishdan oldin kelsak-u haydab ko'rsak mashinani, ana u joyda mana ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Mana bu qora rangini ko'rayotgan hammasi mijozlar. Bular hozir tez drive qilishdi mana. Mana shu ko'rib, motor qismi hamma yoqlarini ko'rishib, pul to'lashdan oldin bemalol ko'rishi, tez drive qilishi mumkin. Tez drive'ga imkoni bor. Kelsalar, xudo xolasa. Bemalol tez drive. Endi nima deydi, to'lov qilishdan oldin har bir inson ham ko'rishni xohlaydi. Albatta. Endi nimaga to'lov qilishni, nimaga to'lov qilayotganini bilish kerak-da baribir. Albatta. Qanaqa mashina, misol tushunchaga ega bo'lishi kerak. Shu uchun mana kelasizlar ko'rasa China Motors kompaniyasiga obязательно test drive'ga imkoni bor. Haydab ko'rib, mashinani ichini, salonlarini ko'rib, qulayliklarini ko'rgandan keyin bir fikrga kelganingizdan keyin nasib bo'lsa to'lov qilsangiz bo'ladi. Xo'p, uka mana endi qarang. Jack mikroavtobusimizni, Jack Sunray'ni 21 mestaligi ham bor. Orqasi qo'sh balonlik. Shuni ham bir ko'rsatib o'tsak obunachilarimizga nasib bo'lsa. Bo'ldi. Nima deydi? Olmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin. Uzoq yo'lga, uzoq liniyalarga qo'ymoqchiman deyishlari mumkin. Shularni ham bir ko'rsatib o'tsak nasib bo'lsa obunachilarimizga nima deydi? Yaxshi bo'ladiki, yomon bo'lmaydi. Albatta, yaxshi bo'lsa bo'ladiki, plusi borki, minusi yo'q deydi-ku. Shunaqa. Bo'ldi, keyin qatta anaqasiga o'tamiz.
Xo'p, aziz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, mana shuncha Jack Sunray va kichkina variantlari bor avtomashinamizni. Xo'p, ana endi biza Jack Sunray'ni 21 o'rindiqlik zavodskoy gaz variantligini ko'rib o'tamiz. Rangiga e'tibor beramiz. Aha, rangiga e'tibor beramiz. Chorney bumerga. Aha, chorney bumer. Tanirovka tortiladi. Aha. Mashina serozli mashina bo'ladi. Tanirovka tortilsa, haqiqatda ham serozli bo'ladi. Endi mijozlarimizga yangilik. Aha. Motor sahardan beri yangilik, o'zingiz bilasizlar. 2023 partiyalarimiz, Jack Sunray mikroavtobuslarimiz yangi versiyada kelyapti. Yangilikni faqat salonda ko'rsatamiz aka. Xudo xolasa. Xo'p, avtomashinamizni mana ko'rishlaringiz mumkin oldingi oldindan ko'rinish mana. Xo'p. Mana. Bismillah. Xo'p. Ko'zimiz endi rulga emas, endi monitorga tushadi har doimgidek. Aha. Ko'rishingiz mumkin aka. 2023 21 metrligida Tesla monitor. Gazligida, benzinligida xuddi shu variantda kelyapti Tesla monitor. Ha. Bu ham kimlar uchun aka? Albatta mijozlar uchunda. Shunaqa, shunaqa. Yozir. Ajoyib ekanligi. Mana aka, ishlashlarini ko'rib. Balaro. Bluetooth ulaydi. Videochani qo'yadi. Ha, Bluetooth ulanadi. Ha, Bluetooth'da ulanadi. Video. Kino ko'radi. Xohlasalar klip, xohlasalar video. Haqiqatda ham. Telefonga ulab qo'yadi buni. Aha, Bluetooth'lari bor mana. Bluetooth'lari bor, monitor, hamma narsalar ichida. Navigator ulab, lokatsiya orqali ham pomonni ko'rsatib ketadi bu. Bluetooth'lari bor. Bluetooth'ga ulagandan keyin pomonning boshqarib ketsa bo'ladi aka. Xo'p. Avtomashinamiz zadni vid kamerasigacha bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin, o'zi orqani ko'rsatib turibdi zadni vid kamerasi. Akamiz aytib o'tganlaridek mana sensor orqaga mana salonni hozir soatni ko'rsatib turibdi bu soatni orqaga oldinga o'tib ketgan hozir 5:23 emas oldinga o'tib ketgan buni nima qilish kerak nastroyka qilish kerak xo'p avtomashinamizni orqa salonini bemalol ko'rishlaringiz mumkin baland yorug' havodor oldingi partiyalarida yo'lovchilar uchun monitor edi shofyor akalarimiz xafa bo'ldi endi bizdagi monitor yo'qmi mana monitorlar 2023 dan mana shofyorlarimiz Zavodskoy bo'ladi. Zavodskoy. Shofyor akalarimiz uchun qulaylik. Qulaylikni zo'ri deydiki. Endi menimcha shofyorlar uchun ham, yo'lovchilar uchun ham nima qulaylik bo'lsa, hammasi shu mashinada bor aka. Shunaqa. Hammasi o'z ichiga oladi aka. Shunday. Endi liniya uchun, tadbirkorlar uchun, akalarimiz uchun nima deymiz? Shu mashinani tavsiya qilamiz. Ha. Tavsiya qilamiz aka. Gap bo'lishi mumkin emas mashinaga. Tortishlariga, yurishlariga. Shunaqa. Oynalarimiz stiklo podyomdagi knopkada mana. Xo'p. Bitta ovozini eshitamizmi shuni? Qanday Mana. Motordan ham hech qanaqa ortiqcha shum chiqmaydi. Motordan shum chiqmaydi, sababi motor qismi polni shum izolyatsiya qilingan. Shum izolyatsiya qilingan, haqiqatda. Korobkamiz mana mexanika. Ko'rishlaringiz mumkin. Ha, oddiy korobka. Buni qiyin injiq emas. Rulimizga keladigan bo'lsak, rulimiz 4 chambarakli rul. Xo'p. Mana bu yon tomonda knopkalar bor. Signal bemalol nima deydi? O'tirganga ham, ketganga ham bir dam olib ishdan chiqqandan keyin shofyor ham dam olib mazza qilib ketadi, yo'lovchilar ayniqsa. Yo'lovchilar. Zaryadka telefonni qo'yib, bitta kinochani qo'yib, yo'lda davom etishaveradi. Shunaqa. Nima deydi? Har bitta o'rindiqqa zaryadka bor, remontlari bor, konditsionerlari bor, sami glavni endi bundan buyoq oldi yoz fasliga misol shu mashinaning ichi issiq bo'lishi mumkin, konditsioner yoqib qo'yiladi, xohlasalar toqqa, xohlasalar shaharlar aro, xohlasalar liniyaga qo'ysalar bo'ladi. Albatta. Endi buyoq nima deydi, turistik sezon boshlandi aka. Bemalol bitta mashina olib turib, xudo xolasa sol mazza qilib mijoz tashib shunday yurisalar bo'ladi. Qolgan batafsil ma'lumotlar pastdagi raqamlarda bo'ladi. Nasib. Telefon qilishsin mijozlarimiz. Biz ularni telefonlarga javob berishda davom etamiz aka. Nasib. Ko'rasizlar, aziz do'stlar, ma'qul biladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, ana endi bularni bir narxi bilan bizni tanishtirsangiz. Xo'p, narx masalasiga keladigan bo'lsak, 21 metrligi gazligini narxi
32000 bo'ladi, xudo xolisa. Aha. Bek Buxoro kanalidan chiqsa, xudo xolisa, 2 kg beramiz. Nasib. 21 metrligini benzinligi 30000 dollar bo'ladi. Xudo xolisa. Endi u yangi ko'rsatgan modelimizda 14 kishiligi 25500 ekan. Ha, 14 kişilik mikroavtobusumuz 25500 dollar. Xo'p, to'la uni amalga oshirsak, sirasiga olib chiqib ketish imkoni bormi yo'q? Amalga oshirildiki, 20 daqiqada rasmiylashtirib, shot spravka orqali mashinani mijozga topshiramiz. Gayiga bor nomer taqadi, bo'ldi. Keyin liniyaga qo'yib, naqd savdoga turibdi-da bular. Tayyor turibdi, sotuvda. Naqd savdoga turibdi. Xo'p. Boshqa firma boshqa kompaniyaga o'xshab kutib o'tirmaydi, 2-3 oy keladi, to'liq qolani olib chiqib ketadi. Nasib xudo xolasa. Xo'p, hostlarga yana avtomashinamizni atrofidan bir ko'rsatib o'tamiz. Bu avtomashinamizni bir motor xonasidan bir ko'rsatib o'tamiz. Motori ishlab turgan holatda. Xo'p, mana avtomashinani ko'rishlaringiz mumkin. Motori ishlab turibdi. Lekin mashinaga ortiqcha shum yo'q. Mana e'tibor berishlaringiz mumkin sizlar. Mana bunga ham akkumulyatorlari o'zining radno jack kompaniyasiniki turbo motor qismlari. Ko'rishlaringiz mumkin, mana shuma izolyatsiya qilingan. Mashinaning saloniga hech qanaqa ortiqcha shum bermaydi. Yangi motor. Xudo xolasa olasizlar. Yaxshi kunlaringizga xizmat qiladi. Mana konditsionerlari, daje 2 ta konditsioner. Katta konditsioner ekan, ha, konditsioner. Salon katta, odam ko'p bo'ladi, shuning uchun eng sifatli katta konditsioner o'rnatilgan. Shunaqa. Konditsioner, lekin o'zini ishlab ko'rdigan bo'lishi mumkin. Ha, konditsioner zo'r, ha. Zo'r. Farlariga ham e'tibor beramiz. Aha. G7 modeldan qo'yilgan lupasi. Aha. Qiziqli oppoq fari, ko'zga tushmaydi, hech kimga ziyoni yo'q. U ham Damas'ga qo'yilgan. Hech kim gayakalarimiz hech qanday pretenziya qilishmaydi. Pretenziya qilmaydi. Chunki bu ko'zga tushmaydi. Aha. Yoqilganda bir liniya bo'lib turadi. Aha, nasib. Aga qarangda, qarangda, barcha mana shu mashinalar hammasi China Motors uchun, China Motors kompaniyasiga yetib kelgan. Elektromobildan tortib to mikroavtobusga, mikroavtobusdan tortib tigashlagacha, hovalagacha. Xo'p, undan tashqari mana chakman furgoni deysizmi, samosvali deysizmi, barcha-barchasidan bor. Xo'p, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsalar mana kalitlar mana. Jaklarimiz kalitlar. Jak mikroavtobuslarni kalitlari mana paketda. Mana. O'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin mana shuncha. Bu qismi kelgan. Ha, bu bir qismi. Yana bir qismi bor. Aha. Xo'p. Obizatelni Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapmiz deyishni unutmanglar. Nasib bo'lsa, skidkalar qilib, bonuslar qilib beriladi. Xohlagan avtomashinangiz, xohlasangiz Hova sedanli tigach T7 oling. Xohlasangiz chakman avtofurgon oling, xohlasangiz Jack Sunray mikroavtobusdan oling. Ikkita kamerasi qo'yilgan avtomashinaga mana e'tibor beringlar. Orqani haydovchi akalarimiz uchun eng zo'r qulaylik. Birinchi kamera nimaga desak, birinchi kamera oynadagi registrator uchun, ikkinchi kamera monitordagi registrator uchun. Ha, ha, ha. Ikki taraflama ham zadning kursi ikki taraflama. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Monitorga ham ko'rsatib turadi. Tepadagi video registratorga ham ko'rsatib turadi. Xo'p. Erkin savdoga turibdi Jack mikroavtobuslarimiz. Kelasizlar, to'lovni amalga oshirgandan keyin yarim soat ichiga nomingizga shot spravka bo'ladi. Olib chiqib, nasib bo'lsa haydab ketasizlar. Avtomashinamizni, xo'p, ko'rishlaringiz mumkin, mana bu podnoshkasi ham avtomatik tarzda eshik ochilgandan keyin, nima deydi? Podnoshkasi chiqadi avtomatik tarzda. Bu avtomashinamizni ham salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Bu avtomashinamiz salonlari materialda, material terlamaydigan, har bittasiga remontlari bor, remont bilan jihozlangan. Monitorlari ko'rishlaringiz mumkin, monitor pasajirlarimizga. Xo'p, undan tashqari mana o'rindiqlar. 21 mestalik mikroavtobusimiz. Mana shunday, masalan, mana shunday bo'ladi. Mana. Xo'p, bu yosh bolalar uchun bemalol o'tirib ketsa bo'ladigan o'rindiq. Shunga ham o'tirsa normal bo'ladi. Mana. Xo'p, nimani? Konditsionerni. Vuxlatlari. Mana.
Mana bemalol mana bo'yim 183 aka. Bo'yingiz 183. Aha. Diskomfort yo'q. Spokoyno. Spokoyno turib ham ketsa bo'ladi. Turib ham ketsa bo'ladi. Bu endi o'ylaydi, boshim kiyib qoladimi? Ha. Bu degan savollar bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar videoda. Boshingiz tegmaydi. Mana bo'yim 183 mana. Bemalol. Tikka turibdilar. Pardalar. Pardalar bor. Shunaqa, shunaqa. Pardalari bor. Garantiy xod 100 ming xod ko'rsatib o'tdim. Oynalar ochiladi yondaklar. Albatta, hamma oynalar ochiladi. Mashinani ich apshibga bo'lgan issiqni tortmaydi yuziga. Mana. Xo'p, o'rindiqlar ham mana ko'rsatib o'ting. Mana. Mana kichkina odam emas. Mana bu yon tomondan ko'rsatishingiz mumkin. Mana. Xo'p. Mana. Normalni o'tirib ketsa bo'ladi, sig'sa. Xo'sh, mana. Bemalol o'tirib, dam olib pardani ochib turib tomosha qilib ketaveradi aka. Mana. Xayol surib ketsangiz bo'ladi azizlar. Zo'r ekan lekin. Yo'q, gap yo'q. Komfortli. Mashina. Zo'r. Tavsiya qilamiz. Bek Buxoro kanalining obunachilariga nasib bo'lsa. Mana. Xo'p, aziz obunachilar, sizlarga kanalimiz obunachilariga, kanalimiz mehmonlariga shundan qidirib yurgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, tavsiya qilib qolamiz. 21 vestalik Jack Sunray mikroavtobusimiz va 14 vestalik Jack V 4 variantdagi mikroavtobuslarimiz. Xohlasangiz, zavodskoy gazligi, xohlasangiz, yoqilg'isi benzindaligi bor. Kelasizlar, ko'rasizlar, tanlov o'zlaringiz qo'llaringizda. Xohlaganingizda test drive qilib, ana undan keyin mashinaga to'lov qilsangiz bo'ladi. Hozircha bu mashinalarimiz naqd erkin savdoga turibdi. To'lovni avvalga oshirgandan keyin yarim soat ichiga nomingizga shot spravka yozib beriladi. Kelasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa xarid qilib, nasib bo'lsa uyingizga minib ketishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Bek Buxoro kanal admini bo'ldi. Sizlarga sog'lik salomatlik tilab qo'ygan holda videorolikimizni yakunlaymiz. Videomizni qo'llab-quvvatlaysizlarga umidlaman. Like tugmasi hamda podpisasiya tugmasini bosgan holatda. Qani, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'zlaringizga.